Agarda halim shunaqa chemodan ishlatayotgan bo'lsangiz, to'g'risini aytaman, sizga besh ketmadim. Chunki bunaqa chemodanlarni davri o'tdi. Minecraft o'yinini hamma o'ynagan, xuddi shunaqa chemodanimiz keldi, akalar. Ochilishlariga ahamiyat beramiz. Temirdan bo'ladi. Ochasizlar, итальянец lar "Voilà" deydi. Я пошутил. Mana shunaqa chemodanimizdan keldi. Xohlasanglar ochib, buni narsalarni solib, bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Аккуратный turadi. Olib ishlatasizlarmi, qo'yib, ну, вообще farqi yo'q. Xohlasanglar yopib qo'yib, yana joyiga qo'yasizlar, olib, bemalol mana ishlatib turasizlar. Mana bu yerda o'zini yacheykalari bor. Mana shu yacheykalarga bemalol narsalarni qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Bu chemodanimizni narxi 290 ming so'm. Shahar bo'ylab xuddi shunaqa sovuqda доставка miz bepul. Hold up.